Facebook'taki foydalanıp şey, Anıvar İkramov uzunu Namangan'daki Namnews naşrının boş muharrarı dertten etken Anıvar İkramov. 14. şu yılın 14. yanvar günü O'zbekiston Milliy Xavfsizlik Xizmatining Namangan viloyati boshqarmasi nomiga ariza yozib, mana Facebook'dagi destruktiv faoliyatim to'g'risida yuzasidan shikoyat qilgan. Xususan u Abbos Asad ismli profil egasi o'zining postlarida O'zbekiston Respublikasi hukumatining, hukumat a'zolarining faoliyatiga bir tanqidiy baho beradi, haqoratomuz fikrlar qoldiradi. Bundan tashqari o'zining postlarida Fergana.ru'ning maqolalarini, xabarlarini qo'yib boradi. Bundan tashqari O'zbekistonning sobiq rahbari, o'lib ketgan rahbari Islom Karimov va uning qizlari sha'niga nojo'ya so'zlarni gapiradi. Bundan tashqari muxolifatning vakillari bo'lmish turli Namoz Nurmo'min, Gulbahor To'rayeva, Daniel Kislov, Dilobar Erkinzoda, Salohiddin kabi odamlar bilan do'stlashib, shular bilan fikrlashib yuradi degan mazmunda shu shikoyat yozib topshirgan. Ushbu ariza bo'yicha Namangan shahar ichki ishlar bo'limining tezkor xodimi Ikromjon degan ismli tezkor xodimi biz man yashaydigan Sharq tongi mahalla fuqarolar yig'iniga 24 yanvar kuni kelib meni chaqirtirib man bilan suhbat o'tkazdi. O'zini qiziqtirgan o'sha savollarni berdi. Uning qo'lida o'sha mani Facebook'tagi postlarimdan ko'chirmalarning bir kattagina papkasi bor ekan. O'sha butun man qoldirgan postlarni o'shalardan ko'chirmalarni olib bir papka tayyorlab qo'ygan ekan, ish tayyorlab qo'ygan ekan. Shular bo'yicha o'zini qiziqtirgan savollarni berdim, man unga javob berdim. Ma'muriy ish qo'zg'atilgan, buni sudga oshiriladi deb tushuntirib berdi manga. 5 kishi imzo qo'ygan ekspertlar xulosasida mani postlarimda va shartlarimda haqiqatda ham rasmiylarga nisbatan qanaqangidir haqoratomuz ohanglar va tasdiqlanmagan ma'lumotlarni o'sha perepost qilgan degan xulosa beribdi.